بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل السلام عزيز مهمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا الله حمد بسن يلتكن ربك شكرا لنفس بسن سيزكى نصر يتكن والله نطعم لكلاله bu karşımızdaki bazı namatları Rabbeler bu adamımızın cesedini özgürsün gülmese bırakken babamız yüz kilo versen buradan yürüş özünü ey oğul kızge bu malam ey Allah'ım yine tırgımız yine tam nasip ettin yine aldığımızda bazı namat Allah'ım bunca şükür getir yaşasını nasip ettin. Ölmezke ilaç yok, gitmezke imkan yok. Saat 11'de cennetse, gece. Hacıba rahmetlikke, Hazreti Yasin'in oğlu geldik. Serdendim hacıada. Hadi 11'de cennet okuyayımız. Radeler, 11'de cennetse, 1'de cennetse, yerdeler cennetse, gece cennetse bu geldi. Bu sizge bizge gelecek o, o şakın. Onun adını ecel dedi, kitabıdan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Bendelerinin ecelleri kelse, biz yübersek, ecelini yübersek, müddetini, muhletini yübersek, ne bir saat aldın olur, ne bir saat keçiktirur, deydi. Ne bir saat aldın olur, ne bir saat keçiktirur. Ne demek maksimiz? Allah'ım, o şel hakikat hammemizge yolukşı mukarrer iken, imanımızı vergin, bir günü mu'min Müslüman toplanıp gelip, yelkesine alıp köterse, Allah'ım rahmet kısın degen dua rahmetlerden nasip etkin fazlinden ümit kılamız kereminden ümit kılamız o koyuvagen sakalımız kiyuvagen dubbimiz okuyetken namazımızga suyenelmeyimiz kıyan taharetlerimizga suyenelmeyimiz iki rekat namazını hayalimizini bir cayga koyup okup yerelmeyimiz hiç kaysi biri duamla bir günü Allah rahmet kısın Şeyh Hazret aleyhi rahmete sual verdik. Hazret, orkamızda minglegen odam. Namaz okuyup menü Hazret, nukul falanca onu kaçan bir adı, tügün çıkan, ben yahval ki o Hazret. Desem, rahmetlik, tebessüm kıladılar. Bu Allah'ın rahmeti dediler. Ya Hazret, amin, vas bu yatım ben bu Allah'ın rahmeti buladım. Cevap ne içtin? Şeytan bedbek, Kayısı namaz kabul bol yetkenliğini bilerekken. O şenge varıp teginerekken. Yani o kabul bulma yetkenliğe kereki yok tegin işini. O şunda ham kabul bulma yaptı. İyi ya. Neme demekçimiz? Braderler, içimizdeki vasvaslar, içimizdeki hannaslar, hatta bizdeki hatalar, nuksallar. Allah'tan eken. Neme kal edip yağıge. Allah'ın rahmetinden fazliden ümit kılıç kaladı. Hak kelamı mecidi de. İtikad uz kanalı. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kul ya ibadiyellezine ısrafu ala enfusihim la tıknatu min rahmetillah. Eyting, ey Allah'ın Resulü eyting. Müminlerge, Müslümanlarga eyting. İnsaniyetge eyting. Bizni rahmetimizden naumut bulmasınlar.
umrlarini günahda o'tkizganlarga ayting, bizni rahmatimizdan noumid bo'lmasinlar. Rahmatimizdan noumid bo'lmasinlar. Duoga qarab tursangiz, bi fadlika va karomika bi rahmatika ya rahmur rahimin dedi. Aytmoqchi, bir yarim odam duo qiling desa, shuni o'zini o'qib qo'yqasa birov, bi fadlika va karomika bi rahmatika ya rahmur rahimin desa, duoni eng zo'rini qilib qo'ygan bo'ladi. Ma'nosi rahmating bilan, fazling bilan Allohim bizga rahm aylagin. Sen rahm qilguvchilarning mehribonidursan. Allohim rahmating bilan, fazling bilan bizga karam aylagin, rahm etgin. Sen rahm qilguvchilarning mehribonidursan. Iqtibosi, ya'ni ko'rinishi, misoli. Kiyiklarning ichida g'azal degan turi bor ekan. Kiyik. Ruschasiga gazel deydi. Jonivor bir hurkib qochsa 90 kilometr soat yugura olar ekan. 90 kilometr soat tezlik. Mana mashina haydaymiz, nimaligini bilamiz, 90 kilometr soat tezlik. Sher jonivor 40 yoki 50 kilometr tezlikda yugura olar ekan. Sher 50-40 kilometr tezlikda yugura olar ekan. Iya. Kiyikka yetalmaslik kerak-ku sher. Yo, birodarlar. 100 ta uringanda 90 tasi yetib olar ekan. 10 tasi qochib ketishi mumkin ekan. Yetib olishini sababi kiyik yugurayotganda nuqul sherga qarar ekan. Kuchdan qolar ekan. Duoni mazmuni shuki, ey mo'min, seni qilgan gunohlaring, seni qilgan ishlaring Xudoning rahmatidan noumid qilmasin degani ekan. Ey Allohim, rahmatingdan umid qilamiz. Birovni yaxshi demaymiz, birovni yomon demaymiz. O'zi umuman birovga baho berish biz mo'min musulmonning ishi emas. Allohning rahmatidan umid qilamiz. Allohim barchamizga rahmatingdan nasib etgin, karamingdan nasib etgin. Soniyan Hazrat payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, mana bugun Furqatjon aka sizni bizni chaqirib, bunaqa dasturxonlar yozib, mana G'aybulloh aka muhofizimiz yaxshi ash'orlardan o'qib, baytlardan o'qib hammamiz bahravar bo'lib o'tiribmiz. Allohi taborak va taolo kelgan mehmonlar barchamizni yaxshi to'ylar kunlarga nasib qilsin. Bollarini Allohim baxtini bersin, saodatini bersin. Ertalabdan qornimiz ochidan keldikmi? Yo'q, albatta, hurmat qilganimizdan keldik. Yaxshi ko'rganimizdan keldik. Quda bo'lib keldik, yor do'st bo'lib keldik. Iloho Allohi taborak va taolo kelgan barchalarga yaxshi to'ylar, yaxshi kunlarni nasib aylasin. Bugun eri xotinni o'rtasidagi eng ulug', eng aziz, eng muhim narsa haqida, poklik haqida gap boradi. Shuni bir eshitaylik. Poklik. Poklik. Bismillahirrohmanirrohim. Iza tazawwajal abdu laqad istakmala nisfad din. Falyattaqillah fi nisfil baqi yoki oxir, har ikkalasi to'g'ri. Ma'nosi: banda uylansa, banda turmush qursa, dinini yarimisini to'ldiribdi. Yarimisini bajarib bo'pti. Yarimisi haqida Allohdan qo'rqsin yoki qolgan yarmi haqida Allohdan qo'rqsin. Ma'nosi: birodarlar, uylanishga nisbatan, turmushga chiqishga nisbatan dinimizda dinini yarmisini to'ldirgan, 50%ini bajargan odam deb qaralar ekan. 50%ini bajargan odam deb qaralar ekan. Aytmabdiki, hajga borsa, namoz o'qisa, zakot bersa, roza bersa, yarmisini bajargan bo'lmaydimi? Yo'q. Turmushga chiqsa, yarmisini bajargan bo'ladi. Uylansa, yarmisini bajargan bo'ladi. Bu qaysi joyda ko'rinadi? Tasavvur qiling. Ana shu yerda o'tiribmiz, namoz vaqti bo'ldi. Imomga kim o'tadi? Bizning mazhab bo'yicha asannuhum.
Shofi'iy mazhabi bo'yicha aqrohum, ya'ni bizning mazhab bo'yicha sunnatni, fiqhni, dinimizni mustahkam bilgan odam o'tadi. Shofi'iy mazhabi bo'yicha Qur'onni yaxshi bilgan odam o'tadi. Hop, tushunarli. Qori bo'lsa-chi, ikkita qori qaysi biri o'tadi? Aytganki, uylangani o'tadi degan. Uylanmagani o'tmaydi degan. Birodarlar, uylangan odam uylanmagan odamdan, turmushga chiqqan odam turmushga chiqmagan odamdan dini butun, dili butun deb qaralar ekan. Bu bir, ikkinchisi. Mana oldimizdagi mahsulotlar bor-u. Mana shuni otini tabarruk deydi. Tabarrukligini sababi bu marosim to'y munosabati bilan yozilyapti. Tiqilayotibdi Xudoyi har kuni Xudoyi. Otasi o'lib qolsa Xudoyi, onasi o'lib qolsa Xudoyi, sigiri tug'sa Xudoyi qiladiganlar bor. Nima uniki ham tabarruk bo'ladimi? Yo'q, kitobda aytadi. Qizini uzatish, o'g'lini uzatish, uylantirish asnosida yozilgan dasturxondan valima deydi. Valima dasturxonidan Bismillahirrohmanirrohim deb qo'l uzatib olgan odam savobga erishadi degan. Birodarlar, to'yga dinimizda to'yga muqaddas amal deb qaraladi. Undagi mahsulotlarga tabarruk deb qaraladi. To'yni ikkinchi tomonini eshiting kitoblardan. Kim valimaga aytilsa, to'yga aytilsa, sababsiz, ruxsatsiz, sababsiz, hop, ruxsatsiz kelmasa, go'yo menga va mendan avval o'tgan payg'ambarlarning barchasiga gunohkor bo'pti degan hadislari bor. To'yga aytildimi kelish kerak. Kelolmaydimi? Alhol aytish kerak. Furqonjon aka uzr. O'sha kuni soat 8 da bir joyda marosimimiz bor edi, uzr. Chunki bu muhim voqea, muhimligi nimada? U uylanyapti, bu turmushga chiqyapti. Bu ikki bu, uchinchisini eshiting. E'tiqod o'z kanali. Birodarlar, yangi oila. Bir jamiyatni bir bo'lagidir. Buni qilib aytganda, qisqa qilib aytganda, O'zbekistonni bir kichkina bir bo'lagidir. Ya'ni kichkina O'zbekistondir. Xo'sh, turmushga chiqdi, uylandi. Muhim narsa nima? Muhim, eng muhimi birinchisi poklik ekan. Birinchisi poklik. Domla, namuncha endi bu poklik. Hammamiz ham bilamiz tahoratni, hammamiz ham bilamiz g'uslni. Yo'q, bu yoq tomonini eshiting. Muhtaram azizlar, er-xotinning o'rtasidagi janjal, ikkovi bir-biriga ko'ngil qo'ymasligi, uyda fayzni barakani bo'lmasligiga eng asosiy sabab betahorat yurish ekan, turish ekan. Buni tan olish kerak. Betahorat yurish turish. Birinchidan keling u salbiy tomonini gapirmaylik, ijobiysini gapiraylik. Tahorat qilgan odam ibodat qilayotgan odamni hukmidadir. Masalan, namoz ertalab 10 ta 7 da o'qidik namozni. Ha, xo'p, tushunarlik. Endi hozir namoz yo'q-ku. Lekin tahoratdamiz. Birodarlar, kitobda aytganki, namozdan keyin ham tahoratda yurgan odam to namozgacha ibodat qilayotgan odamning savobini topadi degan. Bu bir, ikkinchisi. Ibodat qilmagan taqdirida pok bo'lgan odam shaytonning vasvasasidan unga berilishdan ehtiyot bo'lar ekan. Ya'ni yiroqda bo'lar ekan. Shaytonning vasvasasi. Birodarlar, dunyodagi eng katta dushman odamni adashtiradigan, oilalarni buzadigan, insoniyatni o'rtasiga ayrilishni tushuntiradigan narsani o'zi vasvasdir. Nega janjal? Hamma yoq janjal. Bolam, nega janjal qilasan, bolam? Nima, qorning ochmi, bolam? Ustingda narsa yo'qmi, bolam? Uyinglar yo'qmi, bolam? Janjal. Yo'q, uni tahorati yo'q. Chunki u vasvasga berilgan. Nima o'ylayapsizki, kiyov osh kuni domlaga dam soldirib qo'ysam, qizimga dam soldirib qo'ysam bo'ldimi? Bo'ldimas, birodarlar. Odamda vasvas bor, o'sha vasvasni qaytaradigan narsa tahorat. Uchinchisi, asosiysi.
Birodarlar, tahorat bilan qilingan ishlarda yaxshilik bor, baraka bor. Tahoratsiz qilingan ovqatdan ko'ra tahoratda qilingan ovqatni fazli ulug'dir kitoblarda. Tahorat bilan ixlos bilan qilingan ovqatni bismillah deb yegan erkak xotiniga muhabbatlik bo'lar ekan. Mehrlik bo'lar ekan. O'shandan yegan erkakni zavqi, shavqi zo'r bo'lar ekan. Zavq, shavq. Birodarlar, yigitlikni zavqi bor, erkaklikni shavqi bor. U zavq degan, shavq degan narsalardan biz uzoqda bo'lib qoldik. Chunki bizda tahorat bo'lmadi. Dunyoni, hayotni, zavqini, shavqini tushunmadik. Uni tushunish uchun tahoratda yurish kerak ekan. Va oxirgisi. Tahorat erkak kishi bilan ayol kishi shu oiladagi eng asosiy tahorat. Haq janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shafoatlariga sabab ekan kitoblarda. مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبر يعني على مقبرة حرق الاستغر فقال السلام عليكم يا دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله لكم لاحقون يعني بكم لاحقون حرق الاستغر معناصر Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qabristonni oldidan o'tdilar. Ikkinchisi aytganki, qabristonga kirdilar, dedilar. Assalomu alaykum. Ey bu diyorning mu'minlari, biz ham inshaalloh sizga kelib qo'shilguvchimiz dedilar. Aytmoqchi, qabristonga kirganda salom berish shu hadisdan qolgan ekan. Ketidan Birodarlarimni sog'indim, do'stlarimni sog'indim deb qoldilar sahobalar. Ey Allohning rasuli, biz sizni do'stingiz emasmizmi? Sizni birodarlaringiz emasmizmi? Hazrat payg'ambarimiz, sizlar sahobalarim, sizlar do'stlarim, birodarlarim hali tug'ilishmadi. Qarang, biz hali tug'ilmaganmiz. Sahobalar biz emasmi do'stlaringiz, birodarlaringiz? Do'stlarim hali tug'ilmadilar. Sizlar sahobalarimsizlar. Savol tug'ildi. Ey Allohning rasuli, bizni-ku dunyoda ko'rgansiz, qiyomatda taniysiz. Palonchi kel, shafoat qilaman. Tugunchi kel, shafoat qilaman. Lekin tug'ilmaganlarni qayerdan taniysiz? Hali ularni ko'rmagansiz u. Qana qilib ajratasiz? Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berdilar. Ma'nolarini aytaylik, hozir hadisni matni ketib qoldi, uzr. Ot boqayotgan yilqi boqar, otlarini ichidagi to'rt qashqasini taniydimi, ajratadimi? Ma'nosi. Otlarini ichida qashqiri bo'lsa, qashqasi bo'lsa ot boqayotgan odam, cho'pon shuni ajratadimi? Albatta ajratadi. Otlarini ichidan qashqasini ajratadi. Ya Rasululloh, ajratadi. Qashqir otini otlarini ichidan ajratadi. Payg'ambarimiz javob beryaptilar. Men ham ummatlarimni qolgan insonlardan ajratib olaman. Qayerdan ajratasiz? Qilgan tahoratlaridan, chunki tahorat qilgan joylardan nur chiqib yotadi. Men o'shandan ajrataman dedilar. Birodarlar, tahoratda yursak, tahoratda yashasak, tahorat a'zolarimizdan nur chiqar ekan. Yorug'lik chiqar ekan. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qolgan ummatlarni ichidan ajratib olar ekanlar. Xulosa shuki, eri xotin degani yangi oila degani. Birinchisi tahoratga e'tibor bersin ekan. Ikkinchidan tahoratda yurishga harakat qilsin ekan. Uchinchidan tahorat inson uchun nihoyatda muhim ekan. Shafoatga sabab ekan. Ha, aytmoqchi, asosiy ilmni eshiting. Ikki og'iz gap. İlim e'tiqod o'z kanali. Yuvish nima yu, mas tortish nima?
Çünkü Allah tebaraka ve teala ayetinde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم deyip başlaydı. Sure-i Maide'de Allah'ım eydedi. Ey iman keltirgenler, namazga tursanız yüzünüzü yuvin, kolingizni tirsaklari bilan yuving, boshingizga masx tortingu, oyoqlaringizni topuqlari bilan yuving. To'rtta farzi bor ekan. Mana shu yerda yuving. Yuving degani birodarlar, odamni badanidan suv o'tishni otini yuvinish degan ekan. Yuvdi, yuvdi, qo'lini yuvdi degani qo'lini hamma joyidan suv o'tdi degani ekan. Ya'ni Eri hatın hışyar bolsun, gusül kılıyetken de hemme cayıge su yetsin. İkincisi, mask tarttın, mask degeni slash degeni yeke. Mask degeni slash. Mesela, törtte barmağını hül kılıp, şimdi kısa, yani şimdi kısa, başka mask tartken bölerim. Bizim mezhebimizde bitti barmağını degan. Şimdi ikisi mask tartken bo'ladi. Bu gaplarni nega aytyapmiz? Bu kuyov bolalar, kelin bolalar tahoratni bilmayapti-yu, g'uslni chala qilyapti-ku, qo'l tegdi, bir narsa tegdi deb, "Voy birodarlar, ana shunda hushyor bo'laylik ekan. Shunda katta ish bor ekan. Katta masala bor ekan. Allohim barchaga tavfiq bergin. Rusht bergin, hidoyat bergin. Hali to'y bo'lar, hali aqiqa bo'lar. Bunga o'xshagan masalalarni ko'p aytarmiz. Lekin odamlar qorakam endi nima der ekan deb quloq tutib turibdi. Bilib olaylik ekan, mu'minlar, musulmonlar, dunyodagi eng aziz narsa, eng muhim narsa eri xotinning o'rtasiga kerak narsa poklik ekan, tahorat ekan, g'usl ekan. Mana shu hayotni go'zal qilar ekan. Allah'ım barchaga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin, yoshlarimizni baxtini bergin, saodatlarini bergin.